Aka, ishlayotganimga 3 oy bo'ldi, lekin mana shu mashina nimaga постоянно yo'lda turadi, bildingmi? Manimcha aytsam bo'ladi. Yur. Qara, bitta tortgan o'zing cho'miladi hammasini. Kerak, ishlab yana ozgina, yana yaxshi, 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 ket. Aka, yomon-yu. Ha, chapga qara. Voy, voy, mana bu spoilermi mana bu? Voy! Aka, aka, saloniga gap qo'sh. Aqua print qizilidan, aka. Tepaga? Voy, aka, Rolls Royce bu? Tankar samutni mana shunaqa qilib endi. Ya, aka, gap yo'q. Aka, jinnisi-yu bamperi. Bitta sizlar polirovkani bitta. Aka, gap yo'q, ishingga keladi. Yoqdimi? Aka, nima? Okela uzru, man mashina har doim nima qiladi bu yerda? Bunga Malibu ko'rsatamizmi deyman. Aka, bir minutga qarab oling.